Alo, tez yordammi? Man nimaga qimirlamayapman? Nafas olmayapti, og'zidan ko'pik kelyapti. Tez yordam kimga? To'xtang aka, biz o'zimiz yetib boramiz. Xo'pmi, kelib o'tirmanglar. Bo'pti. Ko'tar, aka. Qaqa ko'taradi? Ey! Soppa sog' bo'lgan bo'lishi mumkin emas. Iltimos. Bular nimaga politsiyaga olib keldinglar? Ey, kimdir menga tushuntirib beradimi? Aka! Vrachga, menga tushuntirib ber. Nimaga unaqa qarading? Ey, tushuntirib ber deyapman senga. Nimaga? Nimaga unaqa qildi? Ey, ey, ey! Son? Voy! Nimaga mendan jirkanyapsan-la? Ey! Ey, suv nimaga qaynoq kuydiryapti? Siz kimlari bo'lasiz? Akasiman, domla. Ha, Alloh rahmat qilsin. Mabodo qarindosh urug', Man oshna o'lganim yo'q. Og'ayni, qo'ni qo'shnilar ichida oldi berdilari bo'lsa, omonatlari bo'lsa, guvoh isbotlar bilan, hujjat bilan so'rab kelishsa, ado qilasiz. Tushunmadim. Bir savolim bor edi. Hop. Domla, ukam shu adashib bir narsa chakib yuragi to'xtab qolibdi-da. Savol javob qanaqa bo'ladi? Alloh rahmat qilsin. Nima? Endi Xudoga havola. Savol javoblar ozgina og'ir bo'ladi. Xudo sabr bersin. To'xtanglar, kimdir meni eshitsin, iltimos! Kimdir eshitadimi yo'qmi? To'xtanglar! Man o'lganim yo'q-ku! Ey, ey! Yaqinlari kim? Man aka, akasiman. Tezdan teskari bo'lib, o'ng oyog'i bilan kiraverasiz. Qabr kovlanishi og'ir bo'ldi. Biror narsa bo'lsa ichkarida ko'rsa aytarsiz. Bir nega qiyin bo'ladi kovlashga? Mahkam. Yo'q, kirmayman qabrga! Kirmayman! Kirmayman! Yo'q! Aka, to'xtang! To'xtang, aka! Boshlaridan keyin. Boshlaridan keyin. Nimaga bu yer qorong'i? Qorong'ilikdan qo'rqaman! Aka, aka, man o'zimni tashlab ketmang, iltimos, o'tinaman. Aka, Rozi bo'l, ukam. Nimaga rozi rozi bo'l. bo'laman? Aka! Savol javobing oson bo'lsin, ukam. O'tinib so'rayman, mani yolg'iz tashlab ketmang, qo'rqaman, to'xtanglar! To'xtanglar, iltimos! Eshitinglar mani! Nimagadir qo'rqib ketyapman! Qo'rqib ketyapman, aka, to'xtang! To'xtang! Eshitinglar, odamlar mani! Eshitasizlarmi, yo'qmi? To'xtang, yo'q! Qorong'ilashib ketyapti, yo'q! Tinchlikmi? Yomon tush ko'rdingmi? Man mana bundan bitta tortib oldim tabletkadan keyin. Вообще zo'r ketadi. Yo'q! Kerak emas!